qadimda bir podsho juda qattiq bir kasalga yo'liqdi. Yuragini bir sichqon kemirgandek bir narsa kemirardi. Bu og'riq hech qo'ymasdi. Podsho vaziriga bu nima holat? Eronu Turonni butun tabiblari kelib, bu yurak sanchig'ini, bu og'riqni to'xtata olmasa. Shohim, yana bir tabib kelibdi huzuringizga kirmoqchi. Zora shuni bir dorisi dardingizga shifo bo'lar. Chaqiring kirsin. Tabib salom berib kirdi. Shohim, sizni bu kasalingizga chiroylik qomatlari kelishgan 17-18 yoshdagi bir navqiron yosh yigitni qonini ichsangiz sog'ayasiz. Bizning hamkorimiz sofsavdo.ru. Ramazon oyiga sofsavdo.ru internet magazini bepul dostavka va aksiyalarni e'lon qiladi. Sochingiz to'kilyaptimi? Soqolingiz yaxshi chiqmayaptimi? Ozmoqchimisiz? Semirmoqchimisiz? Tanangizda turli xil oq dog'lar bormi? Gijjaga qarshi kurashmoqchimisiz? Bo'yingizni o'stirmoqchimisiz? Erkaklarda ko'plab uchrab turuvchi o'ralagik muammolar bormi? Biz bilan bog'laning. Mahsulotlarimizni Rossiyada va O'zbekistonda 1 soatda yetkazib beramiz. Podsho bo'lsam, butun bir mamlakatni egasi bo'lsam, topish oson buni. Topinglar. Tavba aytdi. Men o'zim ko'rsataman. Kerakli bo'lgan yigitdi. Vazir bilan birga mamlakatda aylanib yigit qarashdi. Bir dehqonni yagona o'g'lini mana shu bola bo'ladi. Bolani olib kelishdi. Chiroyli kelishgan yigit. Ota-onasini ham chaqirib olib kelishdi. Podsho aytdi. Ota-onasini oldiga bir savat, bir savatdan oltin qo'ying. Otani oldiga bir to'la savat oltin, onani oldiga bir to'la savat oltin qo'yib, o'g'linglar menga kerak, menga berasizlarmi? O'zini yo'qotib qo'ygan, dovdirab qolgan ota-ona podsho oldida: "Hey, bitta o'g'limiz ekan, mingta bo'lsa ham shohim sizga tortiq bo'pti. Ota-onani olib qo'yinglar oltinlari bilan." Olib qo'yildi. Qozi: "Men bu yigitni so'yib qonini ichsam bo'ladimi? Shariatga to'g'ri keladimi?" Qozi aytdi: "Shohim, fatvo tayyor. Podshoh olam o'z salomatligi uchun fuqaroni bittasini qonini ichsa muboh, ruxsat." Ana ota-ona rozi bo'ldi. Qozini fatvosi ham tayyor. Jallod: "Tabib ko'rsatgandek bolani so'y, qonini ichaman," dedi. Shunda bola osmonga qarab tabassum bilan beg'ubor kuldi. "Nima kulasan ey bola?" "Shohim, insonni boshiga dard musibat kelsa kimga aytadi birinchi?" "Ota-onasiga." "Ota-onam hozir sotib ketdilar. Yana dardini kimga aytadi, shikoyatini, arzini kimga qiladi?" "Qoziga." "Qozi meni qonimni to'kilishini, patvosini tayyor qildi o'limimni." "Kimga aytadi yana dardini, zorini kimga iltijo qiladi?" "Podshohiga." "Podshoh uchun meni qonim kerak." "Ey Allohim, yolg'izni yori o'zimman degansan Alloh, mana yolg'iz bo'ldim, endi o'zing yorliq qiling," deb kulib Allohga qarayapman. Shoh aytdi: "Ey,
yetmish yoshga kirgan qari shoh shundoq iymonli e'tiqodli go'zal yigitni qonini ichib qanchalik umr ko'rardim. Kechdim men bu davoda. Bergan savat oltinlarim jonimdan sadaqa bo'lsin. Shunda shoh yuragini sanchilmayotganini, og'rimayotganini sezdi. Urvam ko'rdi, yo'q og'riq. Yo ajab. Men og'riq yo'q bo'ldi-ku menda. Shunda tabib kulib aytdi, shohim, asl kasalingiz olasiz u berishni bilmaysiz. Sadaqa ehsonni bilmaysiz. Ikkinchisi nima kelgan bo'lsa Allohdan deb mardlik saxovatlikni qilmasdingiz. Asl kasalingiz sababi mana shu edi. Hozir joningizdan sadaqa qildingiz va mardlik qilib bolani o'ldirishlikdan af etib kechirdingiz. Mardlik qilib bolani o'ldirib qonini to'kishdan bo'yin tortdingiz. Bu shifo menga kerak emas dedingiz. Mana shu ikkita narsa Allohga yoqib, dardingizga o'zi shifo berdi. Bolani Allohga qilgan nolishi Alloh o'zi yorliq qilib, chiroyli qilib bolani saqladi. Insonlarga sig'inadilar. Odamlarning oyog'iga yiqilib yalinadilar. Egalari esdan chiqadi Alloh. Dushmaningni do'st qiladigan, yo'q joydan rizqingni yetkazadigan, ota onangdan ham mehribon Allohingdan qochasan. Alloh dedi, qand yedi. Banda dedi, pand yedi. Yigitni Allohga qilgan tazarruvi umrida sadaqa bermagan poshoni sadaqa qiladigan, umrida biron bir mardlik qilmagan shohni mardlik qildiribdi. Bu zarbul masal unvonul bayon degan kitobda keltiriladi. Bedana bolalarini uchirma qilgandan keyin nasihat qildi. Bolajonlarim, endi onamiz og'zida bizga nasibamizni olib keladi deb kutmanglar. Endi qanot chiqaz deylar. O'zingizlar uchadigan bo'ldinglar. Endi meni nasihatim sizlarga tinglanglar. Nasihatimga amal qilsanglar, bu musaffo osmonda uchib, yerdan rizqingizni terib yeyasiz. Qiynalsangiz ham har joy, har joylardan topib, oz bo'lsa ham bitta, ikkita topib, qanoat qilib rizqingizni yeb yuring. Bir xil joyda ko'pgina sepilib, yonida suvlar ham qo'yilgan bo'lsa bormang. U odamzod degan bir toifa borki, qushlarga tuzoq qo'yadi. Ko'pgina sepib qo'yadi-da, o'sha yerga qo'nib, o'sha donidan yeyishingiz bilan domiga ilinib qolasiz. Yo butun umriga qafasga qo'yib, sizni yig'ingizni eshitib maza qilib o'tiradi. Yoki so'yib sho'rva qilib ichib yuboradi. Yoki o'zingizga o'xshagan bir bedana bilan urushtirib rohatlanadi. Ming al-hazar, ming al-hazar unaqa ko'p sepib qo'yilgan joylarga bormang. Shuni ona bolalariga nasihat qilib, bolalariga oqpotaha berdi. Bir bolasi bu yoqdan cho'qib uchib yurdida, bir payt bunday qarasa, o'sha qiynalib topib yurgan narsasi ko'p turibdi bir joyda. Yonida suvlar ham, hamma narsa yaxshi. Bildi, onam aytgan tuzoq shu bo'lsa kerak. Dedi-yu, bitta cho'qiyman dedi. Bitta cho'qiganimda domga ilinmasam kerak.
deb bitta cho'quvdiki, u qiynalib top yurganidan shira roha totib ketdi bu. Ikkinchisini cho'qidi, uchinchisi, to'rtinchisiga ketuvdiki, lap aytib domga ilindi. Bedana ovoz kelib qo'liga bedanani olganda, bedana, "Ha, beamalligim qursin, ha, beamalligim qursin, boshimga baloga o'zim sabab bo'ldim." Bedana ovoz hayron bo'ldi. "Sen gapiradigan bedanamisan?" "Ha, gapiramanman." "Endi qafasinga qo'yib, meni qul qilib, yig'imni eshitib yotasan, yo o'zimga o'xshagan bilan urushtirasan, yo shorva qilib ichvorasan, so'yib, shu uchovdan bittasini qilasan-da. Yo uchta nasihatim bor, shularni eshitasanmi?" Bedana ovoz, bedanaga qahat kelganmi? "Sen nasihatini eshitsam eshitdi, qani ayt nasihatini." "Birinchi nasihatimni kaftingni ochib turasan, kaftingda aytaman. Ikkinchisini uchib daraxtda aytaman. Uchinchisini uchib ketayotib aytaman." "Bo'pti," deb bedana ovoz qo'lini ochdi, bir silkinib bedana o'ziga kelvoldi-da, "Qo'lingdan ketgan baxtga hech qachon pushaymon bo'lmagin. Ketgan narsani qaytarib olaman deb obro'yingni tushirmagin. Ketgan ketadi. Ko'p odam ketgan baxtimni qaytaraman deb obro'sini tushiradi. Bir kasalga uchraydi. Allohga qo'y, sabr qil, Alloh o'zi yana qaytarib beradi." Dedi-da pirr aytib daraxtga qo'ndi. "Sizlar insonsizlar, Alloh sizlarga aqlni juda katta bergan. Bir gapni eshitsang, aql tarozingga qo'ygin. To'g'ri kelsa qabul qil. Ho'kiz tug'ibdi desa ishonib ketavermagin. Bir inson to'g'risa bir gap gapirsa ishonib ketavermasdan, Xudo bergan aqlga bunday taroziga qo'yib, shu gap rostmikin? Shu meni do'stim meni ketimdan shunday ig'vo qilganmikin? Rostmikin yo bu bo'xtonmikin? Bir odamni yomonlasa qo'shilib g'ibatiga qo'shilib ketavermagin. Bir masala eshitsang, oyat hadisga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Buni bir o'ylab ko'rgin. Oyatda bormi, hadisda bormi? Gaplar ko'p, betayin gaplar ko'p, asosi yo'q gaplar ko'p. O'sha so'zlarni hammasini o'ylab, asosini qilib, keyin ishongin." Dudu bir sinab ko'raydi-da bedana ham. "Ey bedana ovoz, meni so'yganingda, qonimni yorganingda tuxumdek gavhar bor edi ichimda. Butun bir shaharni sotib olarding u gavharga." Dudiki bedana ovoz o'zini o'zi urib, ko'taraverib, "Voy, men nasihating tinglamay so'yib gavharingni olmayman. Xudo bergan ekan uchirib o'tiribman," deb yig'labdi. Bir ancha o'ziga yig'lab kelib, "Bo'pti, endi uchinchisini aytib qo'ya. Ey beamal, men bir marta beamal qilib baloga yo'liqib zo'rg'a qutuldim. Sen hozir ko'zimni oldida ikkita nasihatga amal qilmading. Qo'lingdan ketgan baxtga pushaymon bo'lmasam, yarim soat o'zingni urmamdi yig'lading. Ikkinchisi, men bedana bo'lsam, menda gavhar nima qiladi nodon? Shu aqlinga sig'madimi? Ha, bo'pti, uchisini ayt. Yo'q. Beamallarga so'z zoyi. So'z bekor. Ahmoqlarga, tentaklarga nasihat qilaman, gap tushuntiraman, deban ko'p odam kuyinadi, lekin aslida johil. Unga ham sodiy bir gulistonda bir narsani keltiradilar. Hindistonning o'rmonida bir qurt bo'lar ekan, chug'ga o'xshab yaltir-yaltir qilib turar ekan. Uni bilmagan odam chug' deb o'ylar ekan. Lekin u qurt. Maymunlar ham haligi chug' deb qurtni ushab ustiga yog'ochlarni, xodalarni qo'yishib pudashib gulxan qilamiz. Tepada buni ko'rib turgan dono to'tiqush, "Voy maymunlar, bu qurt bu chug'maz." Desa, "Bordi pudashib, voy bu qurt bu chug'maz," desa ham ishonmasmiz. Pastga tushib tushuntirayja ovora bo'lib ketishdi, deb pastga tushganda maymunlar to'tiqushni o'ldirib qo'yishdi. Ahmoqlarga
bir narsani tushuntiray desangiz, aqli olmaydi. Sizga dushmanam bo'lib qoladi. Bir zarar yetkazishni niyatini ham qiladi. Ilohim Parvardigor hammamizni rushti hidoyatda qilsin. Qarangki, tuzoqni qarg'aga qo'ymaydilar. Tuzoqni chimchiqqa qo'ymaydi. Tuzoqni bulbulga qo'yadi. Chunki bulbulning shirin nolasi bor. Bulbulning suhani bor. Qarg'ani qag'irlagan hech kimga yoqmaydi-da. Bir bog'bon ham bog'ida ishlab tursa, bir bulbul kelib shunday bir chiroyli sayrabdiki, bog'bon ishqivoz bo'lib qoldi. Ertaga tuzoq olib kelaydi, shu bulbulga qo'yib ushay. Deb ertasiga o'sha bulbul qo'nib turgan daraxtga tuzoq qo'yibdi. Bulbul tuzoqqa ilinibdi. Bulbulni olib kelib qafasiga solib, endi maza qilib eshitib o'taman desa, bulbul so'zlabdi odamchasiga. Ey bog'bon, endi uyingni vakili bo'ldim, a'zoyi bo'ldim. Senga ham bir yaxshilik qilib qo'y. Men qo'nib turgan o'sha daraxtni tagida bir xum oltin ko'milgan ekan, men ko'rdim. Borib kavlab ol. Rostmikin deb bog'bon o'sha daraxtni tagini kavlasa bir xum oltin chiqibdi. Xursand bo'lib bog'bon kelib bulbulga, bulbul juda dono, ko'zi o'tkir bulbul ekansan. Bir savolim bor. Shundoq ko'zingni o'tkirligi bilan yerni tagidagi xumni ko'ribsan. Nimaga ro'parangda turgan qo'poldan qo'pol tuzog'imni ko'rmading? Shakkoklik qilma inson. Seni domingga ilinish, seni uyingda qafasingda turish bu meni taqdirimda bitilgan. Taqdirdagi bor ishga zukkolik, ko'zi o'tkirlik, chaqqonlik ketmaydi. Manman degan zo'rlar bir yosh bolani ishini qilib qo'yishadi, taqdir bo'ladigan bo'lsa. Manman dono deganlar nodonni ishini qilib qo'yishadi. Taqdirdan qochib qutulib bo'lmaydi azizlar. Mu'min musulmonni eng katta bu dunyodagi yutug'i taqdiri azalga iymon keltirishida. Boshiga nima kun kelsa, yaratgan Allohdan deb bilib, o'ziga o'zi dalda berib, har qanday musibatlarni yengishda. Har bir yigitni, er kishini Alloh payzi barakasini bersin. Lekin payzu baraka xonadonimizni bekasi bo'lgan, bolalarimizni mehribon onasi bo'lgan, o'zimizni umr yo'ldoshimiz bo'lgan ayolimizga juda katta bog'liq. Xalqimizda shunday so'zlar bor. Erni er qiladigan xotin qora yer qiladigan ham xotin. Albatta, bu maqolni zamirida juda katta haqiqat yotadi. Ayollarga qanchalik e'tibor bersak, ular ham qo'ldan kelgancha o'z e'tiborlarini qarashadi. Ki qanchalik beparvo ularni mensimay, men bog'vonman sizlarni, men bo'lmasam nima bo'lardinglar deb yuboradiganlar bor. Ya bu xato so'z. O'shalar borki, obro'yimiz, kasbi korda payzimiz, barakasimiz bor. Bir odam xotinini ozodaligidan, pokizaligidan, erga qilgan e'tiboridan kunduzi yulduz ko'radigan bo'lib ketibdi. Shunchalik zehn o'tkir, shunchalik ko'z o'tkir bo'lib. Ayoli erini kiyimini har kuni almashtiradi.
bir kosaga ovqat suzadigan bo'lsa, 7 marotaba yub e'tibor pokiza, piyolalar, chinilar, bozordan olib kelingan narsalarni nihoyatda toza e'tiborlik bilan qarab, yotadigan o'rinlar toza pokiza bo'lganligidan inson qanchalik pokiza sharoitda tursa, pokiza narsalarni tanovul qilsa, dili ravshanlashadi. Aql ziyraklashadi. Ko'z o'tkirlashadi. Ko'cha ko'ydagi kasb-kor barakat topadi. Bir kuni er o'zi maqtanib qopdi. Ey, qadrimni bilmaysan-da xotin. Odamlar kecha zo'rg'a ko'radigan yulduzlarni kunduzi ko'rib turibman. Sen har qancha shunday ering borligidan faxrlansang bo'ladi. Deganda xotinlar aytdiki, er, bu bizning xizmatim. Sizga qilayotgan e'tiborim, hurmatim. Ya bor, bunga o'zi Xudo menga shunaqa yuqtirgan, Xudo bergan bu fazilat. Bo'pti dedi-da ayol e'tiborini susaytirdi. Ovqat suzganda kasani yo yuvsa, yo yuvdi bo'lmasa-da artib ovqat suzib berurdi. Piyolalarga uncha e'tibor bermadi. Kiyimlar haftada bir almashtiriladigan bo'ldi. O'rinlar ham be'tibor bo'rildi. Hali odam kunduzi ham qoqilib, ko'zi yaxshi ko'rmaydigan bo'lib, bugun eshitgan gapi ertasiga esdan chiqadigan bo'lib g'alati bo'lib qoldi. Tan oldi. Xotin, avvalgi hurmatingni, avvalgi e'tiboringni qilaver. Bu mandagi xislat, fazilat, baraka, zihin o'tkirliklari u san tufayli ekan. Meni xatoyimni kechirgin. Ayol aytdi, Alloh kechirsin hammamizni xatoyimizni, bexato inson bo'lmaydi. Men sizga qanchalik qilayotgan e'tiborimni Alloh bilsa, Alloh rozi bo'lsa, siz mendan rozi bo'lsangiz, men jannati bo'laman. Yig'inlarda savolinglar bormi? Qo'limizdan kelgancha javob beramiz desak, bir kun bir yigit qoraka aroqni o'zi halolu, kayfi harom deydi. Shu kayfni haromligini aytsangiz deb qoldi. Kayf nima harom? Kayf harom deyilmaydi. Unda juda ko'p narsa harom bo'lib qoladi. Bir-birda nonni huzur bilan yeyish kayf. Chanqoq tashna bo'lganingizda muzdek zilol suvni ichib rohatlanish kayf. Bolalaringizni didorini ko'rib, bolalaringizni erkalatib o'tirish kayf. Hayotda mamnun bo'lib niyat qilgan orzularingizga yetganlaringizdagi holatlaringiz kayf. Kayfni to'g'ri tushunish kerak, uni harom deyish kerak emas. Aroqni qilmishlari insonlarni boshiga soladigan jabru istamlarini ko'rib bilib turguvchi zot aziz bashariyatga bu narsani mumkin emas, harom qildi. Endi inson tushkunlikka tushib shu narsaga giriftor bo'lganligidan ezilish kerak emas, irodani qo'lga olib tavba. Tavbaki boshqa qilmaslik, niyatda shu narsadan judo bo'lishlikni astoydil qas qilish kerak. Bani Isroilda bir aka-uka bo'lishgan. Uka juda ham ibodatga qattiq berilgan, ertaykuch toat ibodatda. Aka ichkilikka rujuv qo'ygan.
har kuni may ichib mas bo'lib o'tiradi. Shunda "Ey aka, uyalmaysizmi Xudodan? Qo'rqmaysizmi Xudodan? Tashlasangizchi buni. Men sizda qilayotgan ishingizdan juda uyalyapman." "Ey uka, men bilan Allohimni qo'y. Men o'zim bilaman Allohga muhabbatim qanchaligini. Men o'zim har kuni Allohdan shu narsadan judo qilishligini so'rayman. Eplolmayapman, uka, dashnom berurmi?" Uka ibodatga berilganligidan o'zini ancha baland olardi. Qalbini shaytonni vasvasi, takabbur, kibr, havo egalladi. Kibr havo egallagandan keyin iymonga dars ketdi. Bir kuni o'tirib, "Men shu okamni diliga azor berib, ichkiligini gapirib tashlab keluvdim. Men nima qildim? Ibodat qilib nima ma'no topyapman? Men ham borib okam bilan billa o'tirib bir mayxo'rlik qilmaymanmi? Maishat qilmaymanmi? Bo'ldi, yig'ishtirdim namozni ham, ibodatni ham. Borib okam bilan quymanga ham deyman de, mayxo'rlikni, ulfatchilikni boshlab olaman." deb okasi tomonga qarab yo'l oldi. Okasi may ichib turib bizdan qalbi erib ketdi. "Yo Rabbi, mendan necha yosh kichik bo'lgan ukam ibodatda bo'lsa, bu narsalarni qilmasa, men yoshim katta bo'lib turib, hali ham aqlimni tanib olmay, kundan kun sog'lig'im ketib, ibodatni qilmay bu omonat dunyodan shu may bilan o'tib ketamanmi? Tavba qildim, Alloh, meni isyonlarimni kechirgin. Hozir ukamni oldiga boraman de, uka jonim, meni kechir. Alloh kechirsin. Uka, endi menga ibodatni o'rgat. Men tavba qildim, men tashladim bu ishlarni endi." deyman deb tayyorlanib, u ukasi tomonga yo'l oldi. Qarangki, taqdir qazo ikkalovlari yo'lda vafot etdi. Alloh taolo farishtalarga aytdi: "Ikkovini niyatiga yarasha nima niyatda vafot qilishgan bo'lsa, niyatiga qarab jannat yo dozaqqa oboring." Okani niyati ibodat, tavba, u jannatga. Ukani niyati mayxo'rlik qilib, maishat qilib, oka bilan Alloh harom qilgan narsani tanovul qilish niyatda dunyodan o'tdi. Uni niyatiga qarab dozaqqa. Niyat xolis bo'lsin, niyat to'g'ri bo'lsin. Azizlar, mashina, yangi mashina sotib olsak, yonida kitobi bo'ladi. O'sha kitobini o'qib, pulga sotib olgan mashinamizga e'tibor ko'rsatamiz. Kitobida bu mashinaga 76 benzin emas, 93 benzin quyiladi. Agar 76 quyilib qolsa, tez ishdan chiqadi. Uni o'qigan mashinani egasi albatta unga amal qiladi. 76 quymaydi, 93 quyadi. Mashina buzilib qolmasin deb. Ay inson, mashinani joni temirdan buni ayading. Allohni kalomi Qur'on sizi biz insonlarni kitobi ku. Allah kitobda bandam shunday zilol suvlarni, mevalarni sharbatini, sutlarni sen uchun shirin halol qilib yaratganman. Shularni iste'mol qil. Sog'lig'inga, salomatligingga, iymoningni mustahkamligiga ishlatgin. Bu aqldan judo qiladigan, sog'liqqa zarar, obrudan ajratadigan bu harom narsaga berilmagin, buni ichmagin.
taqdir qilib qo'ygan hayotingga ham yetib bora olmaysan deb man qilingan narsani o'zini kitobida o'zi uchun aytilgan foydaga amal qilmaydi. Go'yo yurak boshqa sotib oladi, jigar boshqa sotib oladi. Mashinaniki topilmaydi-da, uni ehtiyot qiladi. Inson shu bilan o'zini Allohim taqdir qilib qo'ygan taqdiriga ham bergan obro'yu izzatlariga ham o'zi sabab bo'ladi judo bo'lishiga. Na umid bo'lmang. Niyatni to'g'ri qiling. Alloh men etgan narsalardan o'zingizni tiying. Alloh ikki dunyoyingizni aziz mukarram qilsin. Bu foniy dunyoga kimlar kelib, kimlar ketdi? Yaxshi o'lib o'lmayin, yomon qoldim. Hamma o'z davr, o'z zamonasida kelib ketdi. Bir ulug' zot etganlaridek keldilar, ketdilar. Keldik, ketamiz. Keladilar, ketadilar. Pahlavon Mahmuddek bir ulug' zot ikki misra baytda insoniyatga qarata shunday deydi: ey xo'ja, charo az in jahon bexabari, ruzon shabon dar talabi simuzari, sarmoyai tu az in jahon yak gas kafan ast, آن هم بگمان است که بری یا نبری. ای خوجا، ارتلبتن تا کچکچه نه آقبتنه، نه عبادتنه، نه ثواب ایش خیالینده یوک، سیموزر یقش بلن آوارسن. آقبتیم یقشترب قویدین، farzand tarbiyasini ham yig'ishtirding, ibodatni ham yig'ishtirding, simozar yig'ish ovorasidasan. O bu dunyodan olib ketadigan sarmoyang shuncha yugurib yelganing bilan bir gaz kapan. U bir gaz kapan ham Alloh nasib etsa bo'ladi, nasib etmasa bekapanam ketib qolasan. Qarang, janozalarda turamiz. Joni chiqqan inson necha yil mehr muhabbat bilan qurgan uyiga bir kunga sig'may qoladi. Tez o'rkovga bor, yug'uchini olib kel, tovutni olib kel, tez bo'laylik. Hamma tez yugurishdi. O'g'liga: uka, dadang shu hovlisini juda yaxshi ko'rardi, ke bir chekkasiga ko'mib qo'ya qolaylik. O'sha eng yaxshi ko'rgan farzandim yo'q endi, xaloyiqlar mozoriga olib boraylik, deydi. Zo'r-zo'r mashinalar turibdi, unga qo'yishmaydi. Zo'r zo'r kiyimlarda emas, eng arzon surupda kapanda o'ralib, yog'och sandiqqa solinib, osmonga emas, qora turpoqqa qo'yiladi. Inson bilan faqat o'sha qabrni ichiga iymoni, ibodati, savob ishlari kiradi. Farzandlar, yiqqan mol dunyolar, mansablar hammasi go'rni tepasida qoladi. Ichiga kirib yoritadigan, hamroh bo'ladigan ibodat, iymon, amali solih. Bu
o'lim hammaga barobar ham haq. Buni fikr qilgan, tushungan inson bu boshqa qaytib kelinmaydigan safarni, tadorigini ko'rish kerak.